Qara, jo'ra, Bobur Mansur bizni videoga layk bosibdi. Yo'q, ey. Ha, qara, O'tkir Shodmonov, qara. Komment yozibdi. A, demak, ular ham bizlar videolar ko'rar ekan, ha? Haqiqatdan, ey. Zo'r bo'lyapti lekin. Bosish kerak. 10 ta laykimiz bo'pti. Bosamiz ijod. Jo'ra, endi borku umuman to'xtab qolmash kerak. Дальше bosish kerak. Bosish kerak. Qishloqdagi negativlar bor-ku, umuman gapiga e'tibor bermash kerak. Faqat oldinga. Kompotchi bolalar-ku. Qachon kompot ichamiz? Yangi yil ham kelyapti. Assalomu alaykum. Endi ichamiz-da kompot endi, ha? Ha. Bolalar, ijodlaringga вообще gap yo'q, zo'r ketyapsizlar. Bizda bitta biznescha bor, reklama qilib berasizlarmi? Ukalar, men mana shu tunukafon ustasiman. Shu tunukafonimizni bitta reklama qilib bersalaringiz bo'ldi. Bo'ldi aka, qilib tashlaymiz o'zimiz chiroylab, ha? Telefonda video. Bo'ldi, bo'ldi. Akalar, vodiylik akalarimiz Samarqandga kelib turib, tunukafonni kvadratini 135 ming so'mdan 145 ming so'mgacha hamma narsasi ichiga qilib beryapti ekan. Bularga faqat yotgani joy, ichgan joyini qilib bersangiz bo'ldi. Tunikafonga Rikadan tortib Samarizgacha hammasi ichiga ekan, akalar. Pastga raqam ham qo'yib ketamiz. Pastga raqam ham qo'yib ketamiz, ha. Telefon qilaverasizlar. Ha, ukalar, endi bu video qachon chiqadi? Aka, bir haftalarda tayyor bo'ladi. To'g'rimi, jo'ra? Ha, shunday bizlar montajyor borku, sifatli montaj qiladi. Bir haftalar indamay ketadi. Va u montajyor avliya. Oldiga energetik bosib qo'ymasak, u montaj qilmaydi. Umuman qilmay, komanda вообще katta, sifatli ishlaymiz-da, aka. Hozirgi blogerlarga o'xshab tap-tap qo'ymaymiz, to'g'rimi? Shunaqa aka, bir hafta kutasiz, Shunday. lekin soqqasini oldindan sanaysiz Shunday aka, aka. qilib beramiz. Ham bizaga reklama ko'p, navbat-navbat qo'ymasak bo'lmaydi, to'g'rimi? Shunday, ha. Reklama bo'lib ketyapti o'zi. Ukalar, mana sizlarni ish haqlaring. Komandam katta deganlaring uchun katta kompot olib chiqdim. Mazza qilib ichasizlar. Endi sizlar bilan расчёт. Ey, jo'ra, Rashid dedimi, Rashid dedimi? Rashid deyman, Rashid deyman, bilmayman, lekin mana kompot odagin reklamani qo'y dedi. O'chir reklamani, ketdik.